Nurmat Imomov yana sizlar bilan assalomu alaykum. Muhabbat mavzusidagi qo'shiqlarda davom etamiz. Vasling qo'nsa bag'rim yonib ketayapti gulim mana. Nolalarim samolarga yetayapti gulim mana. Hajring o'ti tamom ado etayapti gulim mana. Bir kulib boq bosilsin tafti dili shaydoying. Boqay to'yib naqshin olma yuzlaringga azizam. Ixtiyorim olgan qaro ko'zlaringga azizam. Ilhaqdirman tashbihingiz so'zlaringga azizam. Bir kulib boq bosilsin tafti dili shaydoying. Bir ko'rishda sevib qoldim axir tonib netdim men. Rom ayladi oy jamoling kuyib yonib ketdim men. Cho'g'lar tushdi yuragimga yor o'rtanib ketdim men. Bir kulib boq bosilsin tafti dili shaydoying. Nur Muhammad boshiga ag'darding ham tog'ini, cheki yo'qdir chekayotgan anduhu firog'ini. Rahm ayla ko'tarolmas u muhabbat dog'ini. Bir kulib boq bosilsin tafti dili shaydoying. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.